Assalomu alaykum, gruppadoshlar. Mana bizni французский zanin takamiz. 10 oyga endi to'lyapti mana. 10, 11 martda tug'ilgan mana. Endi 10 oylik bo'libdi mana. Bo'yi 90 ga boradi-a. Bo'yi 90. Bir bo'ladi. Deresi 1 metrlik bo'lganda, 1 metrdan oshiq bo'lgan. 1 5000 bo'lgan uchun deresi. Aynan katta bo'lgan deresi. Французский zanin taka mana sochlarini qarang mana. So'tiladi. Puli ko'targan odamga so'tiladi mana. Taka chiquvdi. Bundan kichikroq. $650 ozgina kelishtirib beraman ozgina. 2 oydan o'tdi. Французский Qochirolmadi. zanin taka. Boshqa yot echkiga qo'shdim. Men uni olib qo'ylar. Ha, bo'yi 90 plus. Boshqa bola qo'shib turib, 90 plus bo'yi buni. Bermaydi.